assalomu alaykum aziz vatandoshlar assalomu alaykum chimyon uz kanalining aziz obunachilari uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar barchalaringga kun xayrli bo'lsin hafta kuniga duyshanba yigirma oltinchi iyul biz farg'ona viloyati farg'ona tumani gagarin qishlog'idamiz gagarin qishlog'ini sekin ko'rsataman hozir mana shu yo'ldan chiqsangiz katta yo'l bor farg'ona chimyonga hong'isga ketgan uch yo'l keladi mana shu yerda mana shu yo'ldan to'g'ri chiqqaningizda mana chimyondan kelganingizda o'ng qo'lga burilasiz parvonadan kelganingizda chap qo'lga burilasiz mana shu yerda uch yo'l bor shu uch yo'lni yonida mana shu sotilar ekan apalapkasini sanadim beton quyilgan beton bilan devor bilan o'ralgan yigirma to'rtta chiqdi ikki metrdan bo'lganda 48 sakkiz metr bo'ladi İşi, eshik eshikni nimasini chiqarmadim bor 50 metr ekan bag'i bag'i 30 metr ekan kelib ko'rib olasiz. mana shu quruq yer sotiladi darvozani o'rni tashalgan fundamentlar quyilgan Mana shu mana shu joy ochiq xolos hotlar kelgan mahalla odamlar ko'chib kelib yashayapti sekin mana buyog'i kun botar tomon qirga qaragan tomon bu buyog' yokunchiqar tomon shu sotix sotiladi uzuni 50 metr eni 30 metr sakkiz sotixdan baland shu 10 soti, o'n ikki sotix shuni yo yo'lida bo'lsa kerak точно hisoblamadim hmm, 15 besh ming narx aytishyapti kami bor ekan suvi shu şu... grand artizan barareke, artizandan ulab kelinar ekan mana shu yerda artizan bor ekan mana shu tepada artizandan tortilaverar ekan grandan ham ulangan ulangana suv to'langan uchuhi qo'yilar ekan bemalol suv ishlatishingiz mumkin akan mana qo'shnilarda ham daraxtlar boru ko'rinyaptiyu xullas shunaqa gaz problemasi gagarinda o'n besh ming kami bor quruq yer kamini telefon qilib so'rab surishtirib olasiz. katta yo'lni bo'yida mana bu yoqqa mahalla o'zi tushyapti Men aytgan odamlar tom qilyapti mana bu qurilish bo'lyapti odamlar sekin ko'chib kelib yashayapti mana odam ham ko'chib kelib yashayapti ekan. 97 yettilik telefon raqamini aytib qo'y, 97 yettilik ha 337 337 o'ttiz yetti 82 ikki 93 uc to'qson uch telefon qilaverasizlar mana shu sotiladi quruq yer hech nimasi yo'q xohlaganingizdek qilib ko'ningizdek qilib uy solib olaverasiz mana uzogidan ham olib qo'y, beton bilan o'ralgan mana shu ochiq joy qolgan xolos